Nechi pul ber deyapsiz? Men milliondan oshasin deyapman. 1 milliondan oshsang, baraka deyotgan ekan mana akamiz. 850 000 savdo bo'libdi. Aka, yaxshi savdo bo'libdi lekin. Men bosh video chiqib ketyapman, menga qara, hamma meni ko'ryapti. Aka, nechi pul bo'lyapti u? Savdosi? 22,5. 2 250 000 so'm savdosi bo'layotgan ekan. Qo'chqor qo'zimi, urg'ochimi? Urg'ochi qo'zi. Siz nechi pul deyapsiz, aka? 2 300 000 so'm deyotgan ekan, aka. Bering, aka, bering, yaxshi savdo bo'libdi. Sovliq nechi pul, aka, sovliq? Sovliqda To'ram deb. 4 500 000 so'mdan deyilgan sovliqlar. Qo'zilarchi? Qo'zlarda 51 so'rayapti. 5 100 000. 5 100 000 bir joyda. Qo'chqor qo'zimi? Ikkovi ham qo'chqor qo'zi. Ikkalasi ham qo'chqor. Bir onani bolasi. Bir onani bolasi ekan. Aka, nechi bo'lyapti qo'zilar? 3 million bo'lyapti, aka. 3 million so'rayaptimi? Siz nechi pul baho qo'yapsiz?